Yamanning bir necha shaharlarini bosib olgan Husitlar Adena shahrini bo'shatishga tayyor ekanini xabar qilishdi. Bu haqda Jenevada o'tgan tinchlik to'g'risida so'zlashuv vaqtida ma'lum bo'ldi. Xalqon harakatining vakillari Husitlar bir necha shaharlardan kuch strukturalarini tinchlik yo'li bilan olib chiqib ketishga tayyor ekanini, ular hech qanday shart qo'ymasdan bu shartnomaga rozi bo'lishganini bildirishdi. Shu bilan birga kelayotgan Ramazon oylarida o'lkada to'liq tinchlik o'rnatilishi kerakligini qo'shimcha qilishdi. AQShning xavfsizlikni himoya qiluvchi agentligidan ma'lum qilinganiday, davlat xizmatida ishlagan 4 millionga yaqin xodimning shaxsiy ma'lumoti o'g'irlangan. Kadrlar bo'limining mutaxassisi davlat tizimiga hakerlar hujum qilganini bildirdi. Bu kabi hujumni xitoylik hakerlar uyushtirgan degan shubha bilan hozirda tekshirish ishlari olib borilmoqda. Apple kompaniyasi aqlli soatlarini yana 7 davlatga sotuvga yuborishni rejalamoqda. Kompaniya Apple Watch gadjetini 2014-yili ishlab chiqqan. Bu soatlar inson yuragini ko'rsatib turadi. Shu bilan birga rasm yuklash, bildirishnoma yuborish funksiyalarini bajara oladi. Applening aqlli soatlari 26-iyundan boshlab Meksika, Italiya, Singapur va Tayvan davlatlarining bozorida sotuvga qo'yiladi. Apple Watch soatlarining narxi $350 dan $1000 gacha turadi.